uchun bir kunda 2 mahal davolashlik uchun bironta lecheniya o'tkazayotgan bo'lsalar, qo'shimcha bir kunda 4 ta, 5 ta, 6 ta ichsanglar bo'laveradi bir kunda. Shunaqa darajada jigaringlarni xilmiratib yangi beradi. Xuddi jigaringlarni olib, kirmoshinaga solib, parashutni solib, shunaqa aylantirib, siqib jigaringizni shunday qo'yib oladigan darajada ajoyib tozalaydi. Farmetoks. Buni mana ichganlar o'zlari bilishadi. Qanaqa natija olganlar o'tiribdi. Va biz eng sevimli, bemalol juda katta tovar aylana qilsa bo'ladigan mahsulotimiz. Bizni esengi davlatlariga, qirg'izlar, o'zbeklar, qozoqlar, tojiklarning eng sevgan mahsuloti Kaskara Sargrendi. Bu ich chiqayotganlarni yumshatadi. Ya'ni bizni bilasizlar, ovqatlanishimiz noto'g'ri, uglevodlardan iborat, non palovga ham non qo'shib yeymiz, oshga ham non qo'shib yeymiz. Oshxona sirraz mehmon kelsa non sindirishdan boshlanadi. Ya'ni non joni dilimiz, uglevodlar o'ta ko'pligi uchun ovqatlanishimiz noto'g'ri, karam yesam u bo'laman, salat yemaganligimiz uchun deb bir vaqt kashmish bilan bir vaqt ukropni to'yda mastalasini kuzatamiz vodiyda. Buni chimchilab qo'yamiz. Bir vaqt 500 kishiga bir vaqt kashmish, bir vaqt ukrop. Taxminan aytyapman. Unaqa bunday bemalol to'g'rilab yeymiz ko'katlarni. Boshqa millatlarda juda ko'p sabzavot yeydi. Natijada ichaklarimiz axlatlarga qatib oladi. Ya'ni kaliy kami. Endi uni keltirish nihoyatda qiyin. Agar siz aptekadan bironta dori olib ichib ko'rsangiz, mana har kuni aytib beraman. Aptekadagi dorilar endi zarur bo'lsa olasiz. Ichi slabительный deb qo'yamiz. Ichda suradigan dorilar ichak peristaltikasini qimillab boradi. Ichingiz qattiq turibdi o'zi. Ichagingizni shunaqa harakatlantirib o'radi. Payti kelganda axlatingiz qolmasa ham yugura suv olayotgan. Nimaga? Ichagingizni mana qilib tashlagan. Buni juda zo'r xususiyati. Ichak peristaltikasiga uncha harakat qilmagan holatda qatib yotgan o'sha yo'g'on ichakni qolibiga kirib olgan ichak axlatlarini, o'sha bog'cha paytida yegan prannilardan qolib ketgan axlat toshlarini bu shunaqa zo'r eritib beradi, bijillatib, eritib yumshatib beradi. Natijada o'zingizni bir xil ichingiz kelaveradigan bo'lib qoladi. Shunaqa, shuning uchun bu bilan do'st bo'lganlar bor. 20 yildan beri shunga o'tirib qolganlar bor. Endi o'tirib qolgan degani zarar qilmaydi, eng asosiysi. O'ziga o'rgatib qo'ymaydi. Ovqatlanishni to'g'ri olmayapti. Mashina olib ichib yurishadi ovqatlarni yedirib. Ya'ni eng zo'r tomoni ham vaspaleniyaga qarshi, ichakdagi yallig'lanishlarga qarshi xususiyati bor. Iloyim mashina yo'q qolmasin bizni shaharlarimizda. Bo'lmasa esengi davlatlar uchun, buni 5 barmoq yeydiganlar, lama yeydiganlar uchun somsa bo'lib ham tashkil norinni yonida to'ylarda qo'shib berishlar kerak kelinlar. Oldini oladi, ichaklar olishi. Mana shu ajoyib mahsulotlar shulardan iborat. Demak, vaqtimiz bo'pti. Kimda savollar bo'lsa, bemalol